Bugun Toshkentda Oliy Majlis Senatining 21-chi yalpi majlisining 2-3 kuni davom etmoqda. Ortimda turgan mana bu daraxtlar orasida Senat binosi joylashgan. Bugun senatorlar davlat va jamiyat hayotiga daxldor bir qancha muhim qonunlarni ma'qulladilar, ya'ni ularni qabul qildilar. Qabul qilingan yangi qonunlarga ichida e'tiborni eng ko'p jalb etuvchisi bu jamoatchilik nazorati va byudjet to'g'risidagi qonunlar bo'lib turmoqda. Endilikda yangi kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra davlat idoralari faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari ko'riladi va byudjetni qabul qilish, uni shakllantirish hamda uning ijrosini ta'minlash jarayoni davomidagi shaffoflik ham ta'minlanadi. Shuningdek, davlat va mahalliy byudjetlarni shakllantirish hamda ularni ijrosini ta'minlash jarayonini fuqarolar bevosita nazorat qilishlari, kuzatib borishlari va unga aralashishlari mumkinligi ham eslatib o'tilmoqda. Bundan tashqari, davlat byudjeti va mahalliy byudjetlar to'g'risidagi ma'lumotlar ommaviy axborot vositalari orqali doimiy uzatib boriladi. Moliya vaziri o'rinbosarining ma'lum qilishicha 2020 yildan boshlab davlat tashkilotlari, vazirliklar, idoralarning har biri davlat byudjetidan byudjet yili uchun qanchadan mablag' olayotgani raqamlarda aniq ko'rsatib qo'yiladi. Vazir o'rinbosari buning byudjet ijrosini ta'minlashdagi shaffoflikni yanada oshirish ehtiyoji bilan izohladi. Qabul qilingan yana bir muhim qonun bu xavfsizlik va mudofaga oid. Endilikda bu qonunga ko'ra davlat xavfsizlik xizmati organlariga huquqbuzarliklarni profilaktikasi bilan shug'ullanish huquqi berilmoqda. Endilikda bu davlat xavfsizlik xizmati organlari huquqbuzarliklarning sabablari va ularni oldini olish bilan shug'ullanish huquqiga ega ekanini anglatadi. Shuningdek, mudofaa sohasidan bir qator o'zgarishlar bo'lib o'tdi. Yangi qonunlar orqali albatta bu o'zgarishlarning eng muhimlari bu muddatli harbiy xizmatga chaqiruv vaqti bilan bog'liq. Endilikda o'zbekistonlik yoshlar muddatli harbiy xizmatga qish oylarida chaqirilmaydilar. Buning o'rniga ular mart hamda aprel oylarida tibbiy ko'rikdan o'tadilar. Ma'ruzachining rasmiylarining izohlashicha bu qaror qish oylarida armiyaga chaqirishning qiyinligi va sarf-xarajatlarning oshib ketishi bilan bog'liqdir. Shuningdek, oliy ta'lim muassasalari talabalari o'z ixtiyorlari, o'z istaklari bilan o'qish yillari davomida bir oylik harbiy xizmatga borib kelishlari mumkin. Lekin bu o'qish vaqtidan boshqa vaqtlarda bo'ladi, ya'ni iyul-avgust oylarida. Bundan tashqari, adliya sohasida ham o'zgarishlar yuz berdi. Bu eng muhim o'zgarish bu sudyalarning yoshi bilan bog'liq. Rasmiylarning aytishiga ko'ra, o'tgan 2018 yil davomida 35 yoshga to'lmagan sudyalar tomonidan qabul qilingan 400 ta qaror yuqori darajada turuvchi sudyalar tomonidan bekor qilingan. Rasmiylar buni 35 yoshga to'lmagan sudyalarning malakasizligi bilan izohlashmoqda. Endilikda sudya bo'lishga da'vogar bo'lgan shaxsning yoshi kamida 35 yoshda bo'lishi talab etiladi. Moddiy madaniy meroslarga zarar yetkazgan yoki ularni vayron etgan shaxslarga nisbatan jazo choralari qattiqlashtirilmoqda yangi qonun bilan. Endilikda bunday tarixiy obidalarga zarar yetkazgan yoki ularni vayron qilgan shaxs jinoyatining darajasiga qarab turib, eng kam oylik ish haqining 300 baravaridan 500 baravarigacha jarima bilan jazolanishi yoki 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Madaniyat vaziri Baxtiyor Sayfullayevning ta'kidlashiga ko'ra, mamlakatda shu paytga qadar 259 ta tarixiy obida butkul vayronagarchilikka uchrab, tiklab bo'lmaydigan ahvolga kelib qolgan va yana 8000 dan ortiqroq moddiy madaniy meroslar mavjud bo'lib, ularning katta qismi qayta tiklash, ya'ni restavratsiyaga bog'liq ekanligi ham aytilmoqda. Lekin Madaniyat vaziri Baxtiyor Sayfullayev oxirgi yillarda O'zbekistondagi tarixiy obidalarni restavratsiya qilish, ya'ni qayta tiklash ishlari mardikorlar
qo'liga tushib qolganidan ta'sif bildirdi. Uning ta'kidlashicha, restavratsiya bu san'at, bu bilan faqatgina professional ustalar shug'ullanishi zarur. Shuning uchun vazir O'zbekistonda tarixiy obidalarni qayta tiklash bo'yicha ustalarning malakasini oshiruvchi ilm dargohlarini ochishni taklif qildi.